sam olmoshlari o'zbek tiliga biroz 3-4 ta deb tarjima qilinadi bular o'rtasida biroz farq bor demak biz bular haqida to'xtalib o'tamiz demak sam olmoshi somebody, someone, something kabilar bilan bo'lishlik gaplarda keladi bu yerda somebody kimdir kimdir <imdir> <imdir> Uh, samsung biror narsa degan ma'noni bildiradi any anili birikma bo'ladigan bo'lsa esa ya'ni anybody anyone anything kabilar esa odatda inkor gaplarda keladi ham anybody uh, biror enfin kishi degan ma'noda tarjima qilinadi demak sam bo'lishi gaplarda kelyapti masalan we bot some flowerssam bo'lishi gapda kelyapti bizda uch to'rtta gullar biz uch to'rtta gullarni sotib oldik hisbas has some work to do u band uni qiladigan uch to'r ba'zi biroz ishlari bor va bu yerda ham bo'lishlik gapni there is somebody at the door eshikda kimdir bor kimdir turibdi bu ham bo'lishli gap i want something to yeyishga bul narsa xohlayman bu ham bo'lishi gapni ishlatilyapti ana endi so'roq yoki inkor gaplarda odatiy anydan foydalanamiz masalan inkor gaplarni ko'rib chiqamiz We didn't buy any flowers. biz birorta ham gul sotib olmadik He is lazy u dangasa he never does any work u hech ham ish bajarmaydi hech ham biror ish bajarmaydi bu yerda never inkor ma'noni beruvchi hisoblanadi shuning uchun ham bu yerda any dan foydalanyapmiz siz bu yerda sam yani nosamishlat olmaysiz gapning ko'rinishi jihatdan bo'lishli bo'lsa-da, lekin mazmunan inkor ma'noda hisoblanadi. No the door. ko'rib turibsiz is not kelgani uchun biz anybadydan foydalanyapmiz o i dont want anything to men yeishga hech narsa xohlamayman bu yerda not inkor yuklamasi bor va anythingdan foydalanyapmiz quyidagi vaziyatlarda ham biz anydan foydalanamiz chunki gapning mazmuni xuddi uh, nevra qatnashgan kabi uh, inkor ma'nolarni beradi masalan she went out without any money u pulsiz ko'chaga chiqdi mana bu yerdagi without siz biror narsasiz deb tarjima de, qilinadi va bu any bilan birgalikda ishlatiladi yoki bo'lmasa he refused to eat anything bu yerda refuse inkor etmoq ya'ni bu uh, negativ ma'no beradi ya'ni inkor ma'no bergani uchun biz something emas anythingdan very uh, easy eam judayam oson imtihon bo'ldi hardly anybody fails demak bu yerda hardly ham never kabi inkor ma'no beradi hardly anybody hardly somebody deb ishlataolmaymiz şey ya'ni hamma o'tdi hech kim yiqilmadi degan yani, ma'noda kelyapti biz samba aiyni savolda ham ishlatishimiz mumkin faqat savolda ishlatayotganingizda siz e, biror narsa yoki biror kishini aynan borligiga ishonchingiz komil siz shunday deb o'ylaysiz shu holatda ishlatiladi ishlatiladi masalan i waring for somebody meni ishonchim komil kimdir turibdi shu oldiga borib so'rayapman kimdirni kutayotganini bilib turib so'rasam I waiting for somebody. kimnidir kutyapsizmi Nima e men aniq bilaman men o'ylayman o'sha yerda kimnidir kutayapgan ya'ni ishonchim komil mana shu holatda ishonchim komil bo'lgani uchun men bu yerda somebody sambaidan işte, foydalanyapman so'roq gap bo'lsa ham uh, va shuningdek dan biror bir narsalarni taklif qilishda ham so'roq gaplari ishlatishimiz mumkin ma. masalan can i have have can I have some sugar please? ko'rib turibsiz bu taklifni bildiryapti please so'zi bo'lgani uchun ham biz samdan foydalanamiz bu yerda can i have any sugar please deb ishlatmaymiz would you like samesing toit ko'rib turibsiz would you like bilan albatta taklif bildiriladi xohlaysizmi degan ma'nodi beradi va samsungdan foydalanishimiz kerak bo'ladi lekin ko'pincha biz anini so'roq gaplarda ishlatamiz ya'ni biz uni mavjud ekanligi yoki mavjud emas ekanligini narsalarni mavjud yoki mavjud emasligini aniq bilmaganimizda anidan foydalanamiz aniq bilsak sana leki aniq bilmasak albatta bu holatda biz anydan foydalanar ekanmiz masalan do you have any anylaa yukingiz bormi baki yuki bordir baki yuki yo'qdir biz bu haqida hech qanday ma'lumotga ega emasmiz shu sababdan biz ani in the house uyda kimdir bormi deb so'rayapsiz baki bordir baki yo'qdir biz bu haqida to'liq ma'lumotga ega emasmiz ifli gaplar tarkibida albatta siz anydan foydalanishingiz kerak bo'ladi masalan let me know if you need anything lubur narsaga muhtojlik sezsang bilib qolay ko'rib turibsiz ifli gap tarkibida anydan foydalanamiz anythingdan agar biror kishi birorta savol bo'lsa ularga um, javob berishdan juda judayam mamnun bo'lardim ko'ryapsiz ifli gap tarkibida ani ishlatyapmiz bu asosan testlarda sizga chalg'itishi mumkin quyidagi holatlar gaplarda inversiya yuz bergan ya'ni if gap tarkibia tushib qolgan bo'lishi mumkin va u uh, gap tarkibida an ishlatilishi mumkin bu holat albatta kamdan kam bo'ladi lekin uchrab turadi masalan i'm sorry for any trouble i have anyria ya'ni bu yerda agar men birorta muammoga sabab bo'lgan bo'lsam Uh, meni kechirasiz degan ma'noda kelyapti i'm sorry uh, if i have caused any trouble degan ma'noda kelyapti shu sababdan ham bu yerda biz anydan ishlatyapmiz ya'ni bu yerda if i have caused it degan ma'no tushib qolgan mana asl aslida gap mana quyidagicha bo'lgan ya'ni aslida gapimiz quyidagicha bo'lgan if i have caused bo'lgani uchun ya'ni gap bo'lgani uchun biz andan foydalanganmiz bu yerda shu if tushib qolgan va shu tarzda ani bu yerda qo'llanilgan gap garchi gap ko'rinish jihatdan bulushli bo'lsada anidan foydalaniladi chunki if tushib qolgan bu yerda the police want to speak to anybody who saw the accident endi yani, bu yerda if there is anybody agar biror kishi bo'lsa o'sha bas hodisni ko'rgan biror kishi bo'lsa degan ma'noda kelyapti demak bu holatda ham biz anybyd anyonedan foydalanyapmiz chunki bu yerda ham if gap tarkibida tushib qolgan shuningdek anini e, farqi yo'q qaysiisi bo'lsa ham bo'laveradi istalgan bir degan ma'noda ham ishlatilishi mumkin masalan you can take any bus xohlagan avtobusingga chiqishing mumkin they all go to goto center ularning barchasi markazga boradi bu yerda xohlagan istagan degan ma'noda kelyapti ani see me any time you want xohlagan vaqtingda kelib ko'rishing mumkin istagan xohlagan vaqtingda kelib ko'rishing mumkin degan ma'nolarda ishlatilyapti xuddi shu yo'l xuddi shu tarzda anybody anyone anything, anywhere kabilardan ham foydalanishimiz mumkin masalan i forgot to lock the door. eshikni qulflashni unutibman anybody could have couldcomin xohlagan kishi kirib kelaveradi Demak, aytilyapti bu yerda anybody dan anbodyda foydalanyapmiz ana endi some va any ni bir biri -bl bilan -bl solishtiramiz i'm hungry men you know, ochman i want something to eat. wantmyeyishga biror narsa xohlayman what do you like nima <tik> xohlaysan i don't want anything uh, farqi yo'q anything istalgan narsa ya'ni bu yerda any ishlatyapmiz something deb ishlatmaymiz anything yuqorida gaplashib o'tdik hozirgina istalgan degan ma'noda kelyapti istalgan narsa ya'ni bu yerda istalgan xohlagan degan ma'noda beryapti Let's go out somewhere. Buyur ki, burar taşkarıya qayır gedir boraylık. Where shall we go? Dese, qayır gedir boraylık. Dese, anywhere. Stalyan joyu barışımız mümkün. Uh, I just want to go out. Çünkü ki taşkarıya çıksam bu. Demek bu yördeki anybody. Kuyudu uh, kıydı, ki, Anybody, anyone, anything, anywhere'lar. Stalyan joy, narsa, kişi. Degen bana ola işletir yaptı. somebody. Someone. anybody, anyonelar uh, birlikdagi so'zlar hisoblanadi ya'ni ulardan so'ng uh, kesim birlikda keladi masalan somebody is here to see you kimdir siz bilan uchrashish uchun bu yerda turibdi ko'rib turibsiz bu yerda sambodi gapning egasi va bu yerda kesim is ya'ni kesimimiz birlikda hisoblanadi lekin bu so'zlardan keyin they them, zey, zey, zey olmoshlardan foydalanamiz masalan somebody has forgotten their umbrella. demak ko'rib turibsiz kimdir Kimdir? Biz gapni egasi va has bu yerda birlik ishlatyapmiz kesim Demak, bu yerda kesim birlik bo'lsa-da, lekin somebody qatnashgan gapda ularga olmosh sifatida zerdan foydalanamiz its deb ishlata olmaymiz Uh, navbatdagi misol if anybody wants to leave early, agar biror kishi erta ketishni xohlasa uh, ifli gap tarkibida any kelyapti ya'ni anybody kelyapti bu yuqoridagi qoidamiz uh, they can ular ketishi mumkin demak bu yerda uh, they dan foydalanyapmiz ya'ni somebody someone uh, anybody anyone kabilar ga olmosh ishlatish kerak bo'lsa there they kabi olmoshlardan foydalanamiz bu yerda bu yerda there they hey kabi olmoshlar he yoki bo'lmasa she ya'ni ayol kishi ham erkak kishi ham ya'ni istalgan kishi degan ma'noda gap mazmunini beradi